Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, Ichram YouTube kuzatuvchilari. Bugun Andijon viloyati Baliqchi tumanini Fayzobod qishlog'iga akfalarimizni o'rnatdik. Mogra rangda antrazit Z306 markalik Mogra rangdagi akfalarni o'rnatdik. Bu yerga to'rtta ustun o'rnatildi. To'rtta ustun orasiga 275, 275, 210, 210, 975. O'zini kvadratimiz, xudo xohlasa, 19:30 chiqqan. Ikkita chekkadan ko'zlar ochildi. Eshigimiz 1:30ga bo'ldi. Eshigimiz bo'yi 275ga bo'lgan, qanotamiz 2 metrdan bo'lgan. Bu yoq romimiz o'rtadan ochilgan, bu chekkadan ikkita chekka ochildi. Endi hozir ichki tarafini, xudo xohlasa, videomizni davom etamiz. Ichki tarafimiz bularni забой larni, akfani eng yaxshi забой lari, xudo xohlasa, ishlashlari, mexanizmlari yaxshi, garantiyasi bularga 5 yilga deb beriladi firma, zavod. Подогон larni qo'yganmiz, 30lik подогонник lar, chiroyli qilib o'rnatib, romlarni ham o'rnatib, haqiqiy akfani o'zini brendida ochilib yopilishlari ham, xudo xohlasa, yonbosh оборот ga Akfa Plasni zaryadka ruchkalari, bular ikkitadan ochilgan. Oynalarimiz bir qavat серый rangda solingan oynalari, hamma yog'i penalanganmiz. Bu yana bitta tarafi, bu tarafda ham ikkita ko'z ochilgan. Bular o'sha yonbosh оборот ruchkalari, mana bemalol ko'rasizlar. Oynalari серый rangda. Osha mashinalar ham haqiqiy original osha mashinalar, materiallari ham Akfa brendida. Ustunlarini old tarafini mana arkafonlar uradik. Eshigimiz yaqinday holat. Eshigimiz aytganimizdek eni 1:30ga, bo'yi 2:75, qanotimiz 2 metrdan. Romlarimiz 1:85ga bo'lgan bo'ylari. Bu 2:75lik ustun, bu ham 2:75lik ustun, 2:10, 2:10. Kvadratini 600 000 so'mdan qilib berdik, 19:30 chiqqan. 11 600 000 so'mga mana shu joyimiz olib kelib o'rnatishlari bilan, установка bilan qilib o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, sifatlari ham yaxshi, zo'r joy bo'lib chiqdi. O'mbashlari ham juda chiroyli o'rnadi. Ko'rib baho beraverasizlar. Подписка, layk bosib kuzatishda davom etaverasizlar. Bizda akfa, MDF, yog'och eshik romlari ham bor, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Telefon raqamimiz 90-624 31 14, Abdulaziz usta. Telefonda Telegram, WhatsApplar bor, aloqa chiqadi. Andijon viloyati Buloqboshi tumani, O'zbekiston bo'ylab xizmatdan voyali bo'lib доставка miz bor. Bemalol shunaqa chiroyli akfalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz.